361 kilometr yurgan. 361 kilometr yurgan, чехол полик hech nima bo'lmagan. Mashina deyilmagan, zavoddan kelgan turib qolgan mashina. Necha so'm deymiz buni? Buni aylanib tushirish shart emas. Ova, 90 deb turibmiz. 90 kelishib berasiz. Kelishamiz. Necha bo'lsa berasiz buni? Xudo xohlasa. Bozor so'radimi? So'rab turibdilar, ova. Necha bo'lsa bozor beramiz buni? Ayting, bir kelishtirib, bugun sotamiz yani. 85 bo'lsa beramiz. 82 naq. Birinchi savdo bo'ldingmi? Ha? Birinchi savdo. Ha. Necha so'm deymiz buni, zo'ra? 97 aytibman, kelishib beraman. 97 kelishib berasan. Necha, 90 ga berasanmi? Mashinamiz ham akkuratно bo'lib turibdi. 18-yil 141 mingni yurgan. Necha so'm deysan, uka? Mana 70'dan 1-2 so'm tushib beramiz. 60 ga beraman. Ko'ring, hamma o'zi bor. Birinchi nomerlar ham olingan. 11 ming yurib turibdi. 11 ming. Necha so'm deysan, uka? Mana 100 millionda aytibman, 1-2 so'm tushib 100 million? Sen qimmat aytding buni. Endi 90 ga bermi? Assalomu alaykum, Xorazm brend kanalining obunachilari, sog' omonmisizlar? Bizga mashina bozorini tushirib boshlamamizga 1 yil oldi. Rahmat, shunchalik поддержка etib turibsizlar. Bugun 25 may Xorazm mashina bozoridagi mashinalarning narx navolarni sizlarga qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. Videolarimizga like bosib, bizani поддержка etdinglar. Sizlar uchun hamma xizmatdamiz. Kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Instagramdan Xorazm brend deb chiqamiz. Bu yerdan bu mashinalarni qisqa-qisqa videolarni chiqarib qo'yamiz. Qancha ketdik, videolarimizni boshlaymiz. Keyingi mashinamiz. Assalomu alaykum. Nechanchi yil bog'a? 24. 24-yil. Yurgani Yurgani 27 ming. 24 ming yurgan, 24. Чехол, полик bo'lgan. Patolog Apshitkalar ham ishlangan. Patolog kolonkalar qo'yilib, akkuratно bo'lib turibdi, mashina haydashga tayyor. Shumkan bo'lganmi? Polni shumkan. Polni shumkan bo'lgan ekan, 4 yumshoq qo'llari qo'yilgan. Metallari bor. Metan bor, nomer oling. Metallari bor. Birinchi savdo bo'ldingmi? Ha? Birinchi savdo. Ha. Necha so'm deymiz buni, zo'ra? 97 aytibman, kelishib beraman. 97 Ova. kelishib berasan. Necha, 90 ga berasanmi? 90 dan oshsa beraman. 90 uzuna bermaysan? Yo'q. 1.90 ga. 200 so'm oshsa beraman 90. Ha, 90 ga to'g'ri kelmaydi. Yo'q, yo'q. Polni tayyoraman. Viloyatdan qaysilar bor? Barter, ikkilamchi, kredit hammasini beraman. Ketaveradi, ha? Ozgina 70 mingdan bo'lsa durar ham beraman. Necha vaqt turasan? Pulini qarab. 2-3 oy ham, 1-2 oy ham deb. 2-3 oy ham turasan. Shu pulni ichida. Ova. Ichine üstüne pul minami? Yo'q, endi kelishishimizga bog'liqda, endi pulini qarab. Yani 50 milyon pul beradi sana. Kan arayanda mesela 92'ye satacağım, 93'e satacağım mı? 5 aya bölüp verse olur mu? Bo'laveradi. So'zlashamiz. Hiç üstüne minmeydi lekin. So'zlashamiz. Ova. Doğru gelen mi? So'zlashamiz. Kanalımıza aboneçileri iyi 90'dan aşıp surat tuttu. 50 milyon pul arası bolsa 5 aya bölüp beraberse hiç qanday faiz minmeydi. Maşinimiz 100% tayyor, balon, shumka, kolonka, magnitofon, metan seytan hamma o'zi bor. Bemalol telefonlashib olishingiz mumkin. O'zimni odimda mashina. Telefon nomer? 91 862 26 68. Yaxshi uka, sodangga bersin. Yana bir nomer ayt. 99 966 48 80. Yaxshi, sodang'iz bersin. Mashina kimniki ekan? Hamsangin. Nechanchi yil? 23 yil. 23-yil. Yurgani 47 ming yurgan. 47 ming yurgan, чехол, polik, milyonim, obshipkalar Shumka, ishlangan. 4 yumshoq bolalar qo'yilgan. Patolog stoykalar ishlangan. Bormi 100% shumka bo'lganmi? Ova. 100% shumka bo'lgan ekan, metallari bor. Kraskalari Kraska родной. 100% родной. Ova. Kraska 100% родной ekan. Mashinamiz ham shunday zo'r bo'lib turibdi. Necha so'm deymiz buni? 90. 90? Necha berasan? 90 dan bir 500 so'm qaytib beraman, ko'p qaytib. 85'e doğru gelmeyecek mi? Yo'q, yo'q. Ver 85'e. Yo'q, yo'q, to'g'ri kelmaydi. 85'e doğru gelmeydi. Yo'q. 86 ne? Yo'q, aytdim-ku, 500 so'm qaytib beraman. 90'dan 500 so'm qaytib Ova. 3 milyon qaytib beraver. 93 da jeganimdan endi bitta bo'lanini aytdim, ozgina qaytib beraman. Ha. 87 olsa ber mana shunda. Naqd Ustunda saniydi. so'zlashamiz. 87 Vaqt bo'lsa ustunda to'g'ri keladimi? so'zlashamiz. Ustunda so'zlashamiz. Kanalımıza abone olsanız 87 olsa üstünde gaplashib olaverasizlar. Yana bir telefon nomeri aytib. 91 862 26 68. Yaxshi, savdo bersin. Muayatdan qaysilar bunga? Ikkilamchi barter. Shu ozgina yetmasa turib ham beramiz. Yaxshi, savdo bersin. Rahmat. Ish yaxshimi? Saqlashim. Qaysi? 18 180. 18-yil. Yurgani 140 ming. 140 mingni yurgan. Chihol, polikla bo'lgan. Mashinamiz ham akkuratно bo'lib turibdi. Balonlar toza. Balonlar toza. Başkan. Kraskalarni hech kim uka? Kraska hech yerida yo'q abi. Hech yerda yo'q, 100%. 100%. Livoy ustasini olib borib ko'rsataveradi. Metan? Metani bor. Metallari bor. Mashinamiz ham akkuratно bo'lib turibdi. 18-yil 141 mingni yurgan. Necha so'm desam uka? Mana 70dan 1-2 so'm tushib beramiz. 60 a beraman. Yo'q. Be 60 a. Yo'q. To'g'ri kelmang. Ikisini gaplashamiz telefonsiz. 60 a to'g'ri keladimi? Yo'q. 18-yil 141 mingni yurgan. Yo'q, ularga ulaşım. 62 olsa berasan. Yo'q, 62 bermadik, so'radilar. 62 so'radimi? Motor ходовойлari nechi kim? Motor ходовойлari yaxshi zot. Motor avto deymi? Yo'q, 100%. Aslida motor. Motor bir marta asilgan. Motor açılıp remont bo'lgan. Ha, bir marta. Viloyatdan qaysilar bor bunga? Barter bor. Barter bor. Ha, ham avtokreditda chiqarib beramiz. Ha, avtokreditda chiqadi. Telefon nomer 99lik 586 32 22. yaxshi, savdo bersin. Bunda Nechanchi yil? 24. 24-yil. Ha, 24 25. Ha, Yurgani yurgani 11 ming. 11700 yurgan, chexol, polik nima bo'lgan. Polni shumcha bo'lgan eldan go'k aynalar, Ha, 100 100 hamma bo'lgan. 100% shuncha bo'lgan. Nomerlar olingan ha, birinchi nomerlar. Ha, Bars balonlarında metalları var. Mashinamizni ham akkuratно olib zo'r turibdi, haydashga tayyor, hamma o'zi bor. Birinchi nomerlar ham olingan, 11 ming yurib turibdi. 11 ming. Necha so'm desam o'sha? Mana 100 millionda tutman, 1-2 so'm tushib. 100 million? Sen qimmat aytding ku. Endi 90 a bermi? yo'q, 90larda ulashmaydi. Ber 90 a. To'g'ri kelmi 90 a? Naqd pul sanasi. Yo'q, ularda ulashmaydi. 91 mi? Necha bo'lsa sen ayt, bozor so'radim. Bozor, ha, Necha so'radi? soatga tutdilar. 90 so'radimi? Yo'q, 90 so'ramadi. Undan bilan so'radim ya. 93 ga chiqdi ama. 93 ga chiqdilar. Unda 93 ga berasan buni. Yo'q, sal asta beramiz. Sal asta berasan. Telefon nomer 99lik 586 32 22. Yaxshi uka, savdongni bersin. Rahmat, ha, yaxshi. Kim mashina ekan bu? Tushirsak bo'ladimi? Yaxshimisan? Ish yaxshimi? Nima? Nechanchi yil uka? 2024 ağa. 2024-yil. 13 ming bo'lagan, chexol, polik normalar bo'lgan, obshipkalar ishlangan. 4 yumshoq bolalar qo'yilgan. Kolonka, stoyka, maytafon, kolonkani bunday tuzib turibsizlar bu. Shumkan bo'lgan ha? Shuncha bo'lgan ava. Metallari bor. Metani bor. Necha so'm deymiz buni? 102 aytamiz, kelishamiz ava. 102. Ava. Ikkilamchi banka chiqarib beramiz. Mashinamiz akkuratно bo'lib turibdi. 100% tayyor mashinamiz. 895 mingga to'g'ri keladimi? Naxosa 98 ga chiqib beramiz oxiri. 95 ga naq bo'lsa to'g'ri kelmaymi? Yo'q, 98 bo'lsa bitadi oxiri, naxosa. Viloyat bilan qaysilar bor? Tayyor, ha? Viloyat bilan qaysilar bor? Variantdan ikkilamchi chiqarib beramiz, Damas mashina bo'lsa barterimiz bor. Telefon nomer? 91lik 989 74 74. Yaxshi uka, savdongni bersin. Assalomu alaykum. Tushirsak bo'larmi ekan buni? Ya sotildim. Sotildimi? Yo'q. Tushsa bo'ladimi? So'rab o'tirib, so'rab o'tiribdi ular. Mikrofon. Nechanchi yil bog'a? Mashina 23. 23-yil. 361 kilometr yurgan. 361 kilometr yurgan, чехол полик hech nima bo'lmagan. Mashina deyilmagan, zavoddan keyin turib qolgan mashina. Necha so'm deymiz buni? Buni aylanib tushirish shart emas. Ha, 90 deb turibmiz. 90 kelishib berasiz. Kelishamiz. Necha bo'lsa berasiz buni? Xudo xohlasa. Bozor so'radimi? So'rab turibdilar. Necha bo'lsa beramiz buni? Ayting, bir kelishtirib, bugun sotamiz endi. 85 olsa beramiz. 82 naq sanaydi bu. Yo'q. To'g'ri kelmaymi? Bitta geri 85. 85 bittagi. Kanalımıza obunachilar, 2023-yil, ang. 23-yil 360 kilometr yurgan 85 million naq ustunda olsa yana 1-2 so'm qaytalar 85 dan. 84 to'g'ri keladimi ya? Yo'q, bo'lajak shu. 85 da turibdi. Birinchi nomerli olingan metani bormi? Yo'q. Metani Deyilmagan yo'q. mashina. Bemalol telefonlashib olishingiz mumkin. Telefon nomer 93lik 261 71 06. Viloyatdan qaysilar bor bunga? Barter bormi? Barter yo'q. Naq. Bankdan kam yo'q bunda. No, bank bo'ladi. Bank bo'ladimi? Bank, ava. Telefon nomeri, yana bir nomer ayting. Ha, ikki yana bir nomer. Yodimda yo'q, yoddan. Yana nomerni yana aytib beraylik. 93lik 261 71 06. Yaxshi, savdosi bersin. Uchirib beramiz. Nechanchi yil boqib? Men mikrofon. 2012. 2012-yil. Yurgani 135 ming yurgan, чехол yo'q, полик nilon bilan tashalgan. Hozir 4 yumshoq pollar qo'yilgan. Shumkan bo'lganmi? Ha. Shumkan bo'lgan. Yo'q, Yaxshimi? Yaxshimi? Saqlarsan. Saqlar ishlanchik. Sonish. Metallari bor. Kraska nechki bunaqa? Kraska. Kraska zanglari zutli. Zanglar ishlangan. So'rasangiz, yo'q. Ha, so'zlab turmang. Necha so'm deymiz buni? Ha? Necha so'm deymiz? 50 so'm. 50? Nechanchi yil dedingizmi? 12. 12-yil. Necha kilometr yurgani bu? 130. 12-yil 135 halol o'zini yurgani. Kelishib berasiz. Hava. Bozor so'radimi? So'rab tutdi. Necha? 45 so'radi. 45. 45'e so'radimi? Berasizga 45'e zo'r so'ratdi-ku. Viloyatdan qaysilar bor bunga? Viloyatdan qaysilar bor? Nomer? Viloyatdan qaysilar bor? Kvartir bormi? Bartermi? Farqi yo'q, bo'ladi. Farqi yo'q. Telefon nomer? 97 458 22 28. Yaxshi, savdosi bersin. Assalomu alaykum. Mashina olib berjakmisiz bunga? Berjak Damozmi? O halam indirib bu. No, kopuk minjekmi ya? Yo'q, neden hep berdi o? Ne o adını izin ayt. Ana, Qilich? trekki. Ha, trekkimi? Ha, iloyim, iloyim. Yaxshi, bo'ladi. Ana. Keyingi Damozimiz nechanchi yil bog'a? 2024 ha. 2024-yil. Yurgani 1100 oldu o'xshaydi. 1100 yurgan, чехол polik bo'lgan. Shumka 4 yumshoq bolalar qo'yilgan, Malonlar toza qo'yildi. Patolog kolonkalar qo'yilgan ya. Shumkan bo'lgan ay? Oyning. Mashina shumkan bo'lgan. Shumkalar ham meni shumka. 100% shumkan. 100% shumka. Metallari bor. Bor. Tayyor. 10 so'm pul surtilmaydi mashina. Qo'y yeydi. Necha so'm deymiz buni? Mana 102 aytamiz ag'a. 102. Ha. Bozor so'radimi? Endi avaz var. Hamdulillah. 102 dedingiz buni. Ha. 895'e beramizmi? Yo'q, bo'ladi. Bering 95'e. Yo'q. Viloyatdan qaysilar bor? Ikkilamchi aytib beramiz. Naqd. Ikkilamchi naqd. Ha. Telefon nomer? 91 571 36 36. Yaxshi, savdosi bersin.